Asaka tuman hokimligi va tuman ichki ishlar bo'limi 3 kun yerto'lada saqlangan bloger Otabek Nuriddinovning qolgan jazo kunlarini qamoqxonada emas, balki shinam kvartirada o'tkazish uchun va yaqinlari bilan ko'rishishga ruxsat berish uchun onasidan ijtimoiy tarmoqlar orqali chiqish qilishni talab qilgan. O'zbekiston Liberal Demokratlar partiyasi mas'ullaridan biri esa blogerning xavfsizligi uchun onasidan jurnalistlarga gapirmaslik kerakligini so'ragan. Qamoqda qolayotgan blogerga aybini tan olish bo'yicha bosimlar bo'layotgani aytilmoqda. BBC'ga kelib tushgan audio fayllardan bir guruh shaxslarning mansabidan foydalanib, blogerning onasiga bosim o'tkazayotganiga guvoh bo'lish mumkin. Andijonlik bloger Otabek Nuriddinov 30-dekabr kuni Asaka tumanidagi byudjet chiqimlarini surishtirayotgan vaqti hokimlik mansabdorlariga nisbatan bezorlik qilish aybi bilan 15 sutkaga qamalgandi. Otabek qamalgandan so'ng jazosini belgilangan muassasada emas, balki jinoiy ayb qo'yilganlar saqlanadigan Andijondagi ichki ishlar yerto'lasida o'taydi. U yaqinlariga ko'rsatilmaydi va yerto'ladagi blogerga yaqinlari haqida ma'lumot berilmasdan tashqi dunyodan uzib qo'yiladi. 3 kun deganda o'g'lining yerto'lada saqlanayotganini bilgan onasi u bilan ko'rishish istagida va xavotirni bosish ilinjida mas'ul idoralarga murojaat qila boshlaydi. Ana shu jarayonda Otabekning onasi Matluba Qurbonovaga Toshkentdan O'zbekiston Liberal Demokratlar partiyasining Shayxontohur tuman boshlang'ich partiya tashkiloti raisi Shohida Sultonova va Asaka tuman hokimining xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosari Muqaddas Qurbonova chiqadi. Muqaddas Qurbonova o'zining hokimlik tomonidan ichki ishlar organiga gapi o'tadigan shaxs sifatida tanishtiradi. U 1 va 2 yanvar kunlari blogerning onasidan faqat bir narsani talab qiladi. Hozir yozsiz, men sizni oborib birga men gaplashdim. Alohida kvartiraga desa, kvartiraga olib chiqib qo'yaman o'g'lini desa. Opa, hozir olib kelaveringiz, yozsin. Kvartiraga desa, kvartiraga va'dani beravering, opa dedi. O'qmayman dedi menga. Hozir va'dani beravering. Kvartiraga desa, kvartiraga olib chiqib qo'yaman. A butunni javob bera qolsin, 14 sutka ushlamasdan buni. 10 kundan keyin javob beradi. Chiqqanaqa jinoyat ham qilmagan chiqib ketadi. Endi qonun yana o'qilib qolgan. 10 kundan keyin chiqib ketadi. Kvartiraga ham olib chiqib qo'yaman dedi, opa. Mana o'zingiz yozing, meni farzandim, opa deb o'zingiz yozvering. Opa deb Nuriddinov ijtimoiy tarmoqlarga chiqqan nimasi bo'lsa, men bunga da'voyim yo'q, men ona sifatida deb o'zingiz. Kimdan menga yordamga muhtoj emasman. O'zim hamma narsani tushunib yetdim deb o'zingiz o'zingizdan yozvering, opa. Muqaddas Qurbonova blogerning onasiga bosim o'tkazish uchun 3 marta bog'langan. Uning gaplaridan Otabek 15 sutkalik ma'muriy jazoni o'tayotgandek emas, balki hokimlik vakillari tomonidan garovga olingandek taassurot paydo bo'ladi. Xatolar tushunib yetdim, lekin o'g'lim yaxshilikka hamma narsa deb yozing, opa. Billo bori ko'rsatib kelaman hozir. Oldin men yozsam keyin-ku, men xo'p, asl tarmoqqa asl sifatda narsani yozib bersam, ular keyin menga bolani ko'rsatmasa-chi? Ko'rsatadi, men sizni yoningizda birga turaman, opa, hozir birga boraman. Hozir qo'ying, bo'ldi, mana yozdimning, opa, men birga boraman, hozir kechki payt bo'lsa ham boraman, opa. Hozir aslini yozmasam, menga bolamni ko'rsatishmaydimi? Ko'rsatadi, endi men aslida yozdirasizmi, o'zi yozib beraveradi, opa, deb qo'yibmanda, yozaveradi, opa, unaqa ayol emas, dedim, sizni. Ko'rsatadi, opa, nima ko'rsatmaydi? Yozing, opa, farzandim, xatolarni tushundim, menga hech kim yordami kerak emas, opa. Otabekning sudida jabrlanuvchi sifatida qatnashgan Asaka tumani hokimi Erkin Yoqubovning o'rinbosari Muqaddas Qurbonova huquq-tartibot organlariga ta'sir o'tkaza olishga qodirligini isbotlash uchun tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Nurullo va uning o'rinbosari Rustamjon degan shaxslarning nomlarini tilga oladi. Muqaddas Qurbonova gapini isbotlash uchun Asaka tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'ining o'rinbosari Rustam ismli shaxs bilan uchrashuv ham tashkillashtiradi. Ichki ishlar bo'limi boshlig'ining o'rinbosari Rustam hokim o'rinbosari Muqaddas Qurbonovaning Otabekning onasining iqroridan so'ng kvartiraga chiqarish haqidagi gaplariga qarshi hech narsa demaydi, balki buni tasdiqlaydi. BBC nima uchun qamoqdagi blogerning holidan xabar berish yo'lidan uning onasidan o'zi istamagan gaplarni aytishini talab qilgani haqida so'rash niyati bilan Asaka tuman hokimining xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosari Muqaddas Qurbonovaga bog'lana olmadi. Biz Asaka tumani hokim o'rinbosaridan shuningdek nima uchun huquq-tartibot organi xodimlari ishiga ta'sir o'tkazishga harakat qilgani haqida ham so'ramoqchi edik.
BBC shuningdek hokim o'rinbosariga qonunni eslatib qarshilik qilish o'rniga uning so'zlarini tasdiqlagan. Asaka tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosari Rustam bilan ham bog'lana olmadi. Otabek Nuriddinov qamoqqa tashlangan kunning ertasiga Toshkentdan o'zini Respublika innovatsion loyihalar ilmiy tadqiqot markazi siyosiy kengashi maslahatchisi Imkon jurnal bosh muharriri deb tanishtirgan Shohida Sultonova telefon qiladi. Sultonova o'zini Toshkentda Andijon viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonovga ta'sir o'tkaza oladigan shaxs sifatida ko'rsatishga harakat qiladi. U blogerni 2 soatda qo'yib yuborishlarini aytib, onasini sabr qilishga chaqiradi. Men Respublika innovatsion loyihalar ilmiy tadqiqot markazi siyosiy kengashi maslahatchisiman. Ertalabdan beri nima qilyapsiz, bugun chiqish kerak edi. Bizga murojaat qilganmiz, viloyat hokimiga talab aytgandim. Chunki hozir bu yerda ham qattiq anaqa qildi. Agar 2 soatdan keyin xabar nima bo'lmasa, keyin unga qarab ish tutasiz. Siz soat sabr qiling, soat ichida hal qilamiz. O'zi aytildi, barcha hozir bizga ketib chiqarib yuboradi deb. Agar biz chiqarmaydigan bo'lsa, biz hozir qattiq nima qilyapmiz? Prezident ham yozdi, faqat hozir vaqti bo'lishiga bir ko'rib qolsa, uni o'zi xalqqa beradi. Blogerning onasi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi rahbari Komil Allamjonovga ochiq murojaat qilganidan so'ng Shohida Sultonova yana qo'ng'iroq qiladi. Sultonova bu safar blogerning onasiga o'g'lining xavfsizligi uchun jurnalistlarga gapirmasdan jim turish kerakligi bilan tahdid qiladi. Allamjonovga siz bugun yozdingizmi murojaatni? Ha, men yozdim degan. Har xil anaqa nima qilmayapti turing deb aytmoqchi edim. Allamjonovni o'zimam aytaman nima qilib. Uyam yordam beradi. Endi hozir jurnalistlarni orasida sovsiz bo'lib ketyapti-da, shunga o'g'lingizga xavfsizlik uchun ham jim sabr qilib nima o'tirib turgan yaxshi. BBC Shohida Sultonova bilan bog'lanishga muvaffaq bo'ldi. U Otabek Nuriddinovning ishiga O'zbekiston Liberal Demokratlar partiyasining Shayxontohur tuman boshlang'ich partiya tashkiloti raisi sifatida aralashganini bildirdi. Imkon jurnali bosh muharriri Shohida Sultonova o'zini asli yo'q lavozim Respublika innovatsion loyihalar ilmiy tadqiqot markazi siyosiy kengashi maslahatchisi deb yolg'on tanishtirishning aybi yo'qligini aytdi. Ilmiy tadqiqot markazi meniki. O'shani siyosiy kengash rahbar maslahatchisiman degansiz, o'sha ilmiy tadqiqot markazini. Undan desiz ham bo'laveradi, uni aybi yeri yo'q. Andijon viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonov bilan telefon orqali, SMS orqali gaplashadigan qadar yaqinligini aytgan Shohida Sultonova blogerlarning iltimosi bilan Otabekning onasi Matluba Qurbonovaga telefon qilganini aytdi. BBC o'z lidep mas'ullaridan biri Shohida Sultonovadan blogerning onasi jurnalistlarga gapiradigan bo'lsa, bloger xavfsizligiga ta'sir qilishi mumkin deganda nimani nazarda tutganini so'radi. Yo'q, jurnalistlar ichida ham ko'ryapsizmi, jurnalistman deb juda bo'lar bo'lmas narsani xalqaro biz o'zbek millatimiz dedim, respublikani o'zini ichki siyosati bor. Har narsani tashqariga atib qilish shart emasda, Shodiyorbek. Ya'ni siz xorij radiolarini nazarda tutyapsizmi? Agar xorij radiolariga uning onasi gapiradigan bo'lsa, Otabekka nisbatan xavf bo'lishi mumkinmi? Nima xavf bo'lishi mumkin? Yo'q, xavf bo'lmaydi. Prosta endi boshqa men xavfsizligiga uni kavla qiladigan bo'lsa, bu hammaga yoyilib ketsa, misol uchun qonun ham o'zini o'zi himoya qilishga harakat qiladi. Uni qilgan xatolarini qilib turib 15 sutka emas, hatto jinoyat javobgarlikka tortiladigan elementlar bo'lib qolishi. Ya'ni gapiradigan bo'lsa jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkinmi? Shuni nazarda tutdingizmi? Jim o'tiring, bo'lmasa jinoiy javobgarlikka tortiladi deyapsizmi? Yo'q, men sizga jinoiy javobgarlik jim o'tiring deyilmayapti. Asaka tumanida byudjet chiqimlarini va xalq ta'limi boshqarmasidagi shikoyatlarni surishtirayotgan vaqtda mayda bezorilik uchun 15 sutkaga qamalgan Otabek Nuriddinov keyinchalik ma'muriy ishlar uchun sudlanganlar saqlanadigan qamoqxonaga o'tkazilgan. Yaqinlari bloger Otabek Nuriddinovga ma'muriy ish uyushtirilganini aytishadi. Bloger go'yoki bezorilik qilib Andijon viloyat ma'muriy sudiga olib borilganida unga qarshi qalingina 2 yig'ma jild ish kutib turardi. Unga nisbatan Andijon viloyat ma'muriy sudining raisi Otabek Mirza Mahmudov tomonidan chiqarilgan tuhmat, haqorat va mayda bezorilik bo'yicha hukmni ana shu sudya Mirza Mahmudov qo'l ostida ishlaydigan Dilnur Halilov o'zgartirishsiz qoldirgandi.
Blogerning advokati sud jarayoni qonunbuzarliklar ostida o'tganini da'vo qilib, Oliy sudga shikoyat qilgan.